Ikat uslubida tayyorlangan milliy matolarimiz jilosi Washingtonda. Xalqaro moda namoyandalari uzoq vaqt mobaynida bir matoda turfa ranglar jam bo'lishini qabul qila olishmagan. Ammo bizning adras va atlasni ko'rgach, ularning qarashlarida tub burilish yuzaga kelgan. Ana shu jihatlarni o'zida mujassam etgan joriy yilning mart oyida ochilgan ko'rgazma iyul oyi oxiriga qadar davom etadi. Unda 19-asrga taalluqli O'zbekistonning turli hududlariga xos bo'lgan qadimiy matolardan eksponatlar namoyish qilinmoqda. Ularning asrligi, betakrorligiga Amerika jamoatchiligi munosib baho bermoqda. Bu haqida Washington Post gazetasida alohida maqola chop etildi. Hozir shu haqida. Qadim an'analar sharq matosida 30 dan ortiq betakror ipakchilik mehnati namunalari. Sharq uyg'onishidan bugungi davrgacha ko'rkamlik va mukammallik, yuksak did va madaniyat ila ipak yo'li bo'ylab dunyo kezmoqda. Dastalangan iplarni bo'yab, ulardan qo'l mehnati yordamida o'zgacha naqsh berilgan holda mato to'qish usuli jahon to'qimachilik sanoatida ikat deb nomlanadi. O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifati, turi hamda dizayni yildan yilga oshib bormoqda. Ko'rgazma doirasida namoyish qilinayotgan zamonaviy va milliy mato hamda liboslar to'plami bunga yaqqol misol bo'la oladi. Gazlamalardagi milliy bezaklar yevropalik xaridorlar didiga mos kelmoqda. E'tiborli jihati, o'zbek matolari amerikalik mashhur modeler Oscar de la Renta uchun ham ijod manbai bo'ldi. Ekspozitsiyadan uning ana shunday 7 ijodiy mo'jizasi o'rin olgan. O'zbekistonning boy va madaniy merosini namoyish etish biz uchun faxr. O'zbekistonning to'qimachilik mahsulotlari mutaxassislar va xaridorlarda katta qiziqish uyg'otdi. Abrbandi uslubidagi bezak, timsol va naqshinigorlar mohir musavvir asari kabi maftunkor. Qolaversa, ularda o'zbek zaminida umrguzarolik qilayotgan hunarpesha xalqning olamni, odamni anglash bilan bog'liq boy tasavvurlari mujassamdir. Bunday toza hamda asl mahsulot Yevropada juda kam uchraydi. Ko'rgazma chog'ida namoyish etilgan milliy o'ziga xoslik va rang-baranglik ham meni hayratda qoldirdi. Bugun ikat uslubidagi to'qimachilik hunarlari nafaqat O'zbekiston, Markaziy Osiyo, AQShda ham mashhurdir. Ha, o'zbek brendlari bugun okean orti jamoatchiligining e'tibor va e'tirofida. O'zbek ipagi va so'zanasi jahondagi eng chiroyli mato. Amerika Qo'shma Shtatlarining The Washington Post gazetasida chop etilgan maqolani shunday nomlandi. Maqola muallifi taniqli ijodiy taqrizchi Sebastian ommaviy axborot vositalari e'tiboridagi ikki ko'rgazma haqida shunday ta'kidlaydi. Mutaxassis sifatida juda ko'plab san'at asarlarini ko'rdim, lekin menga hayotimning oxirigacha faqat bitta turidan bahra olish uchun imkon berilsa, hech shubhasiz men o'zbek to'qimachiligi namunalarini tanlagan bo'lar edim. Ipak va so'zana. O'zbek ipagining bor chiroyini ochib berishga harakat qilar ekan muallif uning betakrorligiga urg'u beradi. Ya'niki, u xuddi o'sha Andre Matiss ijodining haqiqiy namunalariga o'xshaydi. Shoyi, ipak, qonatlas, adras, so'zana, baxmal bugun u nafaqat o'zbek, balki jahon fashionistlarining garderobidan joy olgan. Maqola muallifi shunday xulosaga keladi. Murakkablik va mukammallik ipakchilikdagi qiyin jarayon o'z navbatida tayyor mahsulotning go'zal va betakror bo'lishini ta'minlaydi va shu bois ham qadrlanadi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, mazkur ko'rgazma 29 iyulga qadar davom etadi.